Assalomu alaykum, yurtdoshlar, mana Namangan viloyati Hasanobod mashina bozoriga yetib kelganmiz. Damas narxlarini ko'rsatib berishda davom etamiz. Obuna, layk esdan chiqmasin mana. Damaslar ko'p chiqqan. Boshiga biz endi 2024-yil dan boshladi. 24 краска si qanaqa? Краска top toza, 32 ming yurgan. Краска toza, 32 ming kilometr yurgan. Gaz. Чехол poli bor qo'yilgan, aytilgandek 32 ming kilometr yuribdi. Gazi ham bor. Namangan shahar temiryo'l vokzali oldida, Texnomark oldida. Gazi ham bor ana. Kelinglar. Kaka. Краска toza deyildi, narxichi? 7,5 ming dollar kelishtirib beriladi. Magnitlar ham yaxshi turibdi, o'tkazib yurgan o'sha bo'lsa ham. Variant barter bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqd pul. Генеральный chiqadimi? Chiqadi. Генеральный chiqarib berilar aka. Telefon nomer 97 97 108 108 28 88. 28 88. Qayermisiz? Popki. Namangan viloyati, Pop tumaniniki. 25 без пробег xohlagan uchun. Без пробег a? Ha, без пробег aytayım. Mana nomerlar o'lib qo'yilgan. Voy voy voy, zo'rligini qaranglar. Yangi emaslar bu ishlar. 377 kilometrmi, 73 kilometrmi yuribdi. Degani zo'r. Yangi boshlamadi. Gazi yo'q, заводской. Ikkita bor ekan ukada, mana yana bittasi. Bu ham xuddi o'sha ahvol. Yangi emas. Salon. Mana. Mana. 178 kilometr yuribdi. Etiga bu. Masla. Narx qancha aka, без пробег? Nomer olingan. 7,5 mingdan kam. 7,5 mingda kam bor. Buni yilchi? Bu 25 tayyor. 25 tayyor. Toza mana ikkitasi Ha, краска. Краска si yo'q, top toza salon. 25 tayyor aka bu mana. Chayan kalpa, balon. Обшивка lar bo'lgan, стойка tom кожа, чехол, kuri 940 9 ming yurgan. Ya 9 ming yuribdimi? Ha, 9 ming yurgan. Toza bu ham. top toza gazlarga. Mana gazi bor. Шумка lari bor. Mana шумка lari bor. Narx qancha aka buni? Bu narx 8 ming dollar kam. 8 ming dollar kelishtirib beriladi. Шумка lari bor, manetlari ham urinmagan mana. Yangi bo'shlar. Buni yilchi? 25. 25, bu ham без пробег. Без пробег. Nomer olinibdi. 5 kilometr yuribdi bu, 5-4 kilometr. Bu ham 7,5 ming. Ginar bittasiga ham. Ikkitasi генеральный chiqadi. Nollan. Nollan, mana оформлен. Ha, bu оформлен. Bu оформлен aka. Variant barter bormi? Bor. Variant qanchagacha? 5-6 ming dollar puli bo'lsa, bir ikki oyga variant qilib beraman. Bir joyga variant bor. Barter bor. Barter bor. Qilishaveradi obunachilar. Telefon nomeri Nomerimiz. Ha, 90lik 90 597 597 68 68 58 raqamlarga murojaat qilaverasiz. Sal yil pastroq Damas xohlaganlar uchun. 2022-yil mana bola holatlari. Chan kalpada turibdi mashinamiz. Шумка kel. Pollari, to'rtta шумка ekan. Tom magnitlar xo'zli qilib qilinibdi. Кожа qilingan стойка. Боковой qo'shimchasi bor. Mana Narsaga чехол poli bor. Almashgan. Voy, eshitmaysan almashma. Videoga YouTube'ga qo'yibdi. Yo'q, kerak emas YouTube'ga. 262 ming yurgan. Ya, video. 26 ming yurgan. Olaver. Toza. Top toza kirasiz. Toza, telefon nomer 93li 93 847 ikkita 0. 847 07 07. Narx qancha? Narxi 7. Magnitlar urmagan. 7 ming dollar ozgina kam bor. Генеральный chiqadi. Любой dokument chiqar mana. Yine o'tdi chiroyli so'raganlar uchun. 2013. Mana bola holatlari. To'rtta eshigi shumkaga. Ha, chexol poli bor, stoyka stoykani o'zi ko'zi bo'pti. Prebegi mana 388 ming kilometr yuribdi. Kraskasi qanaqa aka? Xrom detalda qilingan. Eti betida bor aka. Yo'q qo'yib yuribdi. Ana gezi bor. Narxi qancha aka buni? Narxi 4000. 4000 dollar kam bu 2013-yil. Kraskasichi? 20% 20% cha bormi? Telefon nomer 99 99 li 602 602 32 83. 32 83 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Generali chiqadim. Generali chiqadim. Generali chiqarka. Ukam bozorda mana Malushli davasan bormi deganlar uchun. Malushli 2013-yil Chayan kalpa bola holatlarini. Bola kelib bo'pti. Mana para holatlari. Telefon qo'ydi yopasiz. 447 ming kilometr yuribdi. Kraskasi qanaqa aka buni? Stoyka tom, koja. Yo'lim bilan Dora glazoni. 5 foizmi? Yangi shalaklanka. Gezi bor. Generalni chiqadi 660 nomerda. Generalni chiqadi dedilar. Shu ushlab tutamiz. Mana pollar shumka qilinibdi. Variant Batir bor? Variant Batir? Variant Batir yo'q aka. Faqat naqd pul. Pulchi? 4700 dollar kelishtirib berilar aka. Telefon nomer 33 305 57 00 raqamlarga aloqaga chiqarasiz. Qayerga boshda? Namangan shahar. Namangan shaharniki aka. Roston o'shash aka. Like, obuna ishlar chiqmasin. Yil yangi odamlar so'raganlar uchun. 2020-yil mana bola holatlar. Kraskasi qanaqa aka bular? Kraskasi top-toza. Eshigini yo'ni, stoyka tom ko'za bo'lgan. Mana 120 ming kilometr yuribdi. Tozami aka kraskasi? Kraskasi toza deyishyapti. Metan gazi bor. Mana pol holatlari. Generalni chiqadimi aka? Generalni chiqadi deyishyapti. Pulchi? 5,5 mingga beriladi degani. 5,5 ming dollarga berilar aka. Variant barter bormi? Variant barter yo'qmi? Faqat naqd pul. Telefon nomer 91 li 360 93 93 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Yangi Damas so'raganlar uchun 2025-yil. Mana bola holatlari. Bu yangi tomonga gapirib qo'ymabsiz ular. Ya endi biz ham bozorga bir yilda bir marta chiqsak chiqamiz, yo'qsa yo'q. 16 ming kilometr yuribdi. Dehqonmisizlar aka? Qo'rg'onda, ha, dehqonchilik. Dehqonchilik. Barlari bor aka. Gazlari bor, chexol poli bo'lgan 2020. Chexol poli bor. Gezi bor aka ana. Kraskasi tozami aka? Kraskasi tozami? Kraska toza. Top toza aka kraskasi. Narxi qancha aka buni? 8000 dollar kam bor. 8000 dollar kam bor. Monetlar ham urinmagan. Top toza hamma joy. Toza. Variant Batir bormi? Nimasi? Variant Batir bormi? Yo'q, variant barter. Generalni chiqadim. Ираничка, telefon nomer. 33lik 33 675 675 32 32 32 raqamlarga murojaat qilasizlar. Qayermisiz? To'g'ri qarorniki? Rahmat.